Salomatligi oliy ne'mat. Demakki iste'mol uchun mo'ljallangan har qanday mahsulotni tayyorlashda belgilangan qat'iy me'yorlar bor. Agar bu muhim jarayonda kichik xatoga yo'l qo'yilsa ham, katta ko'ngilsizliklarga sabab bo'lishining ehtimoli yuqori. Yashash xonadonini qo'lbola usulda iste'mol mahsuloti ishlab chiqarish sexiga aylantirgan marg'ilonlik shaxs buni bilmasdi desak xato bo'lar edi. Ishlab chiqarish sexidagi mavjud betartibligi, beo'xshov manzaraning o'zi odam tabini xira qiladi. Palapartish bu joyda iste'mol uchun mo'ljallangan xamirturush mahsulotini qonunga xilof tarzda tayyorlash va sotish bilan shug'ullanib kelingan qo'lbola usulda yasab olingan dastgohlar manzildagi sanitariya holatidan mahsulot sifati qay darajada ekanligini anglash u qadar qiyin emas. Tayyor holga kelgan xamirturushlarning ko'rinishi esa asl mahsulotdan qolishmaydi. Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda davlat Soliq boshqarmasi xodimlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda yashirin sex faoliyatiga chek qo'yildi. Hamda manzildan 2 dona xamirturush tayyorlashda foydalanilgan dastgohlar, 3400 kg xamirturush kukuni va 7000 donaga yaqin tayyor mahsulotlar daliliy ashyo sifatida olingan. Ularning umumiy qiymati esa 75 million so'mdan ortiq deyilmoqda. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan berilgan xabarda Qo'lbola usulda hech qanday belgilangan me'yorlar inobatga olinmay tayyorlangan mahsulot haqida so'z borar ekan. Bu o'rinda uning sifati va iste'molga yaroqliligi haqida gapirishning o'zi xato. Mutaxassislar tomonidan berilgan xulosada ham aynan shunday ma'lumotlar keltirilgan. Inson hayoti sog'ligiga zarar yetkazmasligi kerak bo'lgan talablarga javob bermaydigan noqonuniy sex egasiga tegishli mahsulotlar ayni vaqtda daliliy ashyo sifatida saqlanmoqda. Holat yuzasidan hozirda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi tartibida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Dastlabki tergov va surishtiruvlar davom etmoqda.